Ber tagam tayagini ber. Yoningizga. Basma. Kerilmang, kerilmang, siz tayak berolmaysiz. Sizdan hech nima Basma. bo'lmaydi. Inshaalloh yaxshi borsmi o'zingiz? Baxayr quvonib borsmi? Ey nomi Xudo. Buni chiqma deydi. Endi. Ke. He. Agar buni sotsa qancha oladi? Go'r bo'laman, ko'p bo'lsa 2000 rubl bo'ladi. بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده های عزیز، بیننده های بینهایت گرامی، سلام، وقتتان بخیر. امیدوار هستم همگیتان خوب و صحتمند باشین. خوش آمدین به کانال یوتیوب دهکده ما. امروز در دشت های قرقوزی هستیم، دشت که خیلی بزرگ است، مربوط به ولسوالی رستاق ولایت تخار افغانستان. انواع غلجات در دشت ها کشت میشه، مثلا گندم از جو، نخود، نسک، زغیر. فعلا در خیرمن نسک هستیم که دوستا یا وطندارای ما جمع کردن، ترشل کردن، قرار است ببره به خانه هایشان. میخوایم که یک برنامه کامل از اینجا داشته باشیم با شما دوستا و درباره نسک معلومات بتم و بعدا هرچی که شد در تصویر بگیرم. خب اول قرار است که در یک برای کودک ها بوده. این یک رسم در قشلاق از سابق باقی مونده. وقتی که خرمن جمع کردن برای کودک ها، کسایی که می آیند سر خرمن در یک میتن. ببینیم که اینا چقدر در یک میتن و بعدا گزارش خود آغاز میکنیم. اگر دوست داشتین ویدیو را لایک بکنین و در کامنت نوشته بکنین که از کجا برنامه ما را بیننده هستین. Qozon o'zi Chapa qildingmi? chapa bo'ldi. Men vaqt mana ham chap bo'ldi. Yeb ketay. Tayla, tayla. Basma. Kerilmang, kerilmang, siz tayak berolmaysiz. Sizdan hech nima Basma. bo'lmaydi. Boringlar, teginglar. Hayda, ke. Hammasiga jetkiz. Abboshalla bor endi. Ke. Bir. Ke bacha. Bor endi. O'tkazanam. E bilan keting bachaga. Boringlar. Ke. Tut etagingda. O, bunisiga ber. Tut etagingda. Vot. Olib keldi. Onisiga ber. Bor. Ke. E, o'nga ber. Ke sen. Mana Bor berding. keting endi. Xolos hammasi qolmadi. Ke. Ta qolmadi, keyin keting endi. Kuchlatangda qolmadi. Namsi qopti. Bu qolmadi. Ushlam. Ushlam. Ko'rdik ha? Tayla, tayla bili. Hal bu qishloqlarga do'kon bormi? Bormi sotib? Tamam. Anu. Qurbon barakati. Bil nimasidi? Buni chor deydi, chor. Chapa. Chi? Kapa. Sen tojikiga ayting, men tojikka bilmayman. Ha, chor deydi. La, buni chor deydi. Chor deydi. Tojiklar Tojikiga panj deydi. chor. Chor panj. Albatta mol yeydimi, yo'q. Mol. Yo sotaman buni. Jag'i buni mana bir asragan bo'rdaqi mo'rdaqiga beramiz. Qayani vaysindiki ekan. Ha, vaysinda kesimda bo'rdaqisi bormi? Bor, bir ikkita bo'rdaqsi bor. Say jubardi. Qaysan jubardi, shuni ortib yuboring metaring ko'tiga. Va agar buni sotsa qancha oladi? Go'r bo'laman, ko'p bo'lsa 2000 rubl bo'ladi. Bujisi. Aya. Qanori. Nasha 2000. 2000 ko'p qaytadi-ku. Mana Aynan. bunisi chor bo'lsa somon bo'ladi-ya. Kim ketdi? Bu betisi somon. Bular somonni ham mol jiydi. Tag'i o'chaqa daram beradi. Ko'p yaxshi dar oladi bular. Xo'p, bu naski ham sotadilar. Ko'pi mardum ham molga beradi, mol ichida va hamchinon fikr qilaman. Shu osh shu misliki donlaxitni pishiradilar, shuning ham naskni pishiradi. Ko'p zo'r, xirgitina zo'r. Bir nafariki zaif bo'lsa, bundan jesa faqat bo'lar deydi. Ini mardumda aytgani degan. Lekin tanus undan jegan jo'mas. Tag'in bir aksinoli yigitlarim. Yo shu kiku kesinda qana qaysi yaxshi? U betel jirmaydimi, betel jiradi. Shinozmang. Qayerdan keldingiz? Dashta. Dayaka keldingizmi yoki o'zingiz? Dayaka. Ber, tag'am dayagini ber. Yoningizga. Nima uchun jo'q sizlarga xayr barakat? Jo'mali. Savob ko'ramizmi? Ajon. Men dayaka kepim bermaydi. Dayak bermaysizlar. Mana shunda janjolim bor. Uy qayerga uy? Navbatga. Navobod. Ha, bitta qaysi jeringiz bor? Ha, bizniki shaqa. Xirmal qilib jiyib oldingiz degan. Yo'q. Ha? Jiyib oldingizmi? Turib tang'oraga. Hay, boring, bularga bermas, sizga kelamiz o'sha yerga. Xo'p, ber. O'sha emas, zakot. Nima aytdi? Dayak. Dayak. Dayakka kel. Dayakka kelamiz. Dayakka kel. Bularda bir suv ham bermadi. Mana shunda turibmiz. Xo'p. Degan siz ham ko'rdim aytmadi. Mana xo'jim o'zingizni suvingiz bor, noningiz bor. Jo'ma. Xayr ko'ring. Ko'rasizmi? Bachalar ishlaganini. Ha, bachalar ishlaydi. Ko'p ishlaydilar, lekin ishdan bo'lmaydi. Bo'ladimi birinchi? Dehqonlikdan. Qo'ymi? Ko'p cho'g' dedingiz. Boshlaydi dehqonlik bir baravar o'zi xudo bir nima qilsa Baravar qilsa biladi. Baravar. Baravar bilmasa. So baravar qilmadi. Shu meni 28 kun 28 yilga baravar qilmadi. 28 nirki taqriban men bir 20 necha yil 30 yildan beri shu raqam nimani ko'rgan yo'q edim. E'tibor qilingki, shu bug'doyki, shu bug'doyni kalasini ko'ring. Shu bug'doyni kalasini ko'ring, aytingki, shu bug'doy taqriban agar yillik ser bug'doy bo'lsa, so bilmasa 1000 ser bug'doy bo'ladi. Agar shu bug'doy agar shu tuxumini emaski, shu 30 ser yo 40 ser bug'doyni pura qilsa ko'p narsa. Men belki nimani olib bordim. Nima bo'ladi? Xirmonda olib bordim. Bir seri nima, 2 ser 3 ser ketdi. Bir ser 2 ser. Askorni paysasini pura qilmaydi. Sobiq davom yo'q edi. Tunog'in 800dan meni ichari bir tedod nafarni men aytdim, "Xo'p, rafiqlar, menga shu 2 kun yorib bersangan deyichadan men." Men aytdim, "Ha, 600 rupiya beraman, kelinga, ha, bir 2 kun yorib beringa, kim biladi, 3 kun yorib berasizlar, beradi. 3 kun yorib berib, 10 nafar edi. Aytdi, rafiq 800 rupiya berasan, yana kelamiz." Xo'p, 800 rupiya to nimasi ham hali noni hisobladim, to u motor kirosimni o'zi qarib 12-1300 rupiya beradi edi. Keldim, bug'doyni ko'rdim. Bug'doyni ko'rdim, saporasi kalasi xo'p, nima havala xo'p, bu kalasi xo'p, bir raqam narsa ko'p bug'doy bilan. Bu qalab ko'rasiz, e'tibor qiling, bassiga bu bassiga yo'q. Yo bersa tovon. Yo'q, uni his qilmaydi masalan dehqonlikdan. Nus qiladi. Birodar, shu xo'p pura bilingki 8-10 mardikor bir mardikor paysasini pura qilmaydi. Nega qiladi? Agar shu samoningiz bilmasa shu Traktor haydaydi 12 13. Davo oq pori uradi, qora pori uradi, davo alaf uradi. Hamma narsasi Mardikor, bor. paykap, non, suv, buni hisoblab Borguncha ko'p narsa biladi. Ko'p narsa biladi. Bir ajrashining foyda qilgansizmi? Ya'ni ko'p hosil olgan bo'lsangiz. Barobar degan. Men to'bolagacha dehqonchilik qilib bir raqam shu umrni o'tkazdim endi dehqonchilikni. Bir raqam Bir raqam xoli qolgani yo'q edi. Shu chingacha xoli qolgani yo'q edi. Maqsad 1 ser 5 ser kelib edi, 6 ser kelib, 10 ser 15 ser kelgan edi. Bu yilki shu aytamanki, shu sen tuxumni pura qilsa ko'p narsa. Sobiq davom yo'q edi. Davom yo'q edi. Uncha. Bizniki hali shu maniga. Mana men bir nafarni bug'doyini bunashi jang qilib bordim. Ne jeb bo'ladi, nima qilib bo'ladi? Yo, xolos nima deng? Hech nimasi yo'q. Shu Shu. bittasi ikkita post, yana boshqa narsasi yo'q. Ana shu Yo'q ekan. arpa bor. To'gilma, qo'yaman deng, u to'giladi. Nechaga kirgansiz? Ha? Nechaga kirgansiz? Qar 70 ga bor. 70 ga? 70, 2 70. Ofaringiz, biz 70 ga kirsak qaling bilamiz. Xo'p, nima qildik? Ha, xo'p, filmingizni ham oldim. Boring, nimaga qo'yadi? Jon sizni ko'radi. Salom alaykum, yaxshi borsizmi? Alaykum. Joningiz jo'r, baxayr bo'lsin. Avval o'zingiz bir ma'rifa qiling bizga. Ruhulmoniman Kadedashkantan, Ulusoq viloyat Taqvar. Xo'p, fe'lan dashtlargamiz, bu dashtoti nimada? Bu dashti Dashti Qaraqo'z deydi. Qarab. Shu Dashti Qaraqo'zga bizlar naks dedik. Naksni buni ko'rdik, yeyib keldik, janishdik. Metar ham ortib ketdi. Xo'p. Hali o'zim endi ketdan boramiz, endi buni joba-jo qilamiz, ham boramiz. Ko'p vaqt bu dashtlarga nima kisht bo'ladi ko'p? Bu dashtga bug'doy, arpa deydi, zig'ir, naks, kunjut. Nas nimadi? Nimaga bozor? Naks, bu bizlar naksimiz asli forsi tiliga buni adas deydi. Adas kishi lalmaga kisht bo'ladi. Buni mardim bizlar osh qilamiz, palov qilamiz, bilan xorijga ham palov qiladi-yu, bilan keyin meva xishk bilan, masalan, no'xati bilan gat qilib mehmonni oldiga olib boradi yo palovga ham qo'yadilar ular. Xurish qiladilar, palovga xurish qiladi, jo'laydilar, mana shu shaklda. Xo'p, bu o'zimizni vatanlarga ko'p istifoda qilamadi bundan ijod. O'zimizni vatanga oshga tayyorlaymiz. Shular moshullar bor, moshullar bilan past nakshulla deb nakshulla ham qiladilar. Va buni maydalab sho'rbaga ham tayyorlaydilar, ki sho'rba bamaza qiladi. Xo'p, bu qaysi faslga kisht bo'ladi, qaysi faslga buni o'radilar? Buni fasli zamiston kisht bo'ladi, nasha oxiroy fasli bahor. Buni fasli fe'lan oxiri diga fasli bahor oxir bo'ldi diga moy javzo. Xolos biz biz yeyib oldik. Xo'p, men aytaman shu bug'doydan sepilami yoki bu farq qiladi, masalan, omadar qilasiz to yerda nima omadar qilasiz? Bug'doy hammasi bir gap. Avval yerga buni sebamiz, undan ustidan traktor haydab ketadi. Xo'p, mana bir daf yerda haydab bo'lsam sepma. Agar u traktorga qayerga bir sepali bor, biri nipal. Agar nipal bilan qilsa, buni sebadi, ustidan nipal qilib ketadi. Agar sepal bo'lsa, avval sepal bo'ladi, undan ustidan sevib, past o'tkiz bilan chapar uriladi. Xo'p. Buni bozori qay raqamda xarid Bozori xaridi ko'p yaxshi. Mana shu agar buni men 10 payka, agar 1000 so'm olib borsam, bir soatga buni oladim, tijorat xorij bo'lib ketadi ular. Ular ko'pi bejiga istifoda bo'lmaydi Afg'onistonga, Eron, O'zbekiston, Tojikiston u mintaqalarga ketadi. Buni sodir Pokiston ko'pi Pokiston boradi. Misliki dol naxitlar bor. Dol naxit ketadi, no'xat ketadi, kunjut Afg'onistondan ketadi, bu naks ketadi, shular ketadi xorijga ketadi. Qiymati qay raqamda? Buni qiymati bu yerga 250, ba'zi vaqt 2 yil 3 yil ilgari 500 edi, hali shu 2 yildan beri 250 kelgan, 300 ga kelgan shunday. Buni hayvonlarga ham beraman, masalan, Buni to'pasi xo'p, somani to'p naksni o'zini xo'p bermaydi. To'pasi ko'p yaxshi mollar, mayda molga, masalan, qo'y, echkiga barobar. Salomat bo'ling, baxayr bo'ling. Xudovand xayr bersin, bir ma'lumotni andak bizga berdingiz. Qurbonimiz. Qaysi xizmat bo'lsa sizga. Inshaalloh yaxshi borsmi o'zingiz? Baxayr quvonib borsmi? Ey nomi Xudo. Buni chiqna deydi. Buni qanday olib borasizlar? Mana shu tarafga tushib yuribman. Ko'p qayerdan olib keldingiz bu yerdan? Ay, madara. Shu daradan. Butunlay ishni oson qiladigan, tag'a. Nima deb no'xatman? No'xat demadilar. Bo'lmadi. O'g'li demadi ham. Bu hozir shuni faqat shu belgining bo'lmadi. Buni o yo'qmadi ya. Xo'p. Yo'q, Men bir ko'ring tuxumini. Vala, shu dehqonkor mardum zamat tortadi, bo'lmaydi. Odam ko'p nima bo'ladi? Qolsa yo'qmadi, yo'qmadi, bulga urib qolsa, bulga urib qoldi. Ko'p maydan maydan bo'lib qolibdi ekan degan. Bitta donomat qarang, bulga urib, bulga urib qoldi. Bitta qoldi. Ha, mana. Bulga urib. Gullari qolibdi, ha? Ha. Bulga urib qoldi mana. Valla shu bil shu dehqonlar dashlar qilishing bo'ldi manda. Ha, bilaman, men bel bulga qanday, biror kirmasdan bor, amma bulga. Borlarni uribdi. Ha, qo'g'on ham ko'p bilan, qo'g'on ham bermadi, qarang. Qovun ham tavakkal vaqtida degan. Ha, qo'g'on nam yo'q, nam nam. Qo'g'on ko'p bilan. Bil qovun gullagan deydi, ba'zi mantiqalar yaxshi deydi. Tavakkal bola qani bersin, qani qo'g'on. O'zingiz qovuningiz bormi? Mana shu o'ziga. Shu o'zingiznikimi? Ha, shu o'ziga. Ha. Ha, yo'lda ushlagan xabardan qaytib keldik, qovunni vaqtida tushamiz agar bo'lsa inshaalloh. Yo'q, ko'p bir paytga ancha pichoq bo'lar, qo'ng'i bo'lar, tarbiya qo'ng'i bo'lar. Desa, Tavakkal vaqtida Xudovand inshaalloh. Ruslan keldik. Barvar. Jo, nimadan keldik? Rusloqdan keldik, qishloq borib edik. Ha. Qishloqdan past qaytdik. Ha, kimga o'ringlar? Ey, bir chakarladik. Ha, chi. Bir guzarish oldik shahar nimadan qishloqdan. Endi xalos qildik, past ketyapmiz. Ha. Ha. Bu o'g'lingiz bo'laman. Yo'q, bir amcham yo'ldan. Ha, bu aytib bo'lmasin, siz nima o'gizlar bo'lsa. Nima? O'gizlar ishlarniki bo'lsa. Ha, yo'q. Bu kira olaman? Yo'q, yo'q. Ha, mana kira olmasin ta. Yo'q, kirmaydi. Bega ashar bora. Ha. Baxayr bo'ling, xayr. So'ysa tushib Qurboningiz tashakkurlar. Salomat bo'ling. Ey, shu dehqonni qo'la. Ha. Faqat bu qo'llarni bir odam macha qilsa, ko'p zaman tortadi. Qattiq bo'ladi. Qotin bo'ladi. Qotin bo'ladi ham. Shu nima? U mana jorilgan har yerda odam qo'lini uradi. Ha, uradi, qarang. Mana Ket qarang. bu qo'llari odam boya qadrini bilsa. Ha, qo'li ket. Bu qo'llar bo'lmasa biz och qolamiz deng. Ha. Salomat bo'ling. Salomat. Baxayr bo'ling. Ukam qayerda ofising? Endi shu joning shalvorim bor-ku, shalvor palangi deyman, nima edi? Shalvor Erona. Erona. Ko'rdi deyman, nima edi? 11 soat. Qo'ysan, yaxshi yaxshi. Salomat bo'ling. Yaxshi uyushdik deng, ha. Qovunni vaqtda kelamiz santaga. Ha, rosti bu chig'nani bir qoldi, chig'na. Cho'pdan bo'ladigan, ha, yo'qda baxayr. Cho'p bor. Bu yerga aylaydigan. Ha, tortadilar. Yaxshi. Salomat bo'ling, xayr. Tashakkurlar. Baxayr bo'ling.